Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana bugun birinchi darsimizni ham boshlab oldik. Birinchi bo'lib o'rganadigan so'zimiz bu hello. Bu so'z ko'p insonga tanish bo'lsa kerak. Salom degani. Hello. Hello. Please. Iltimos degani. Please. Please. Thank you. Rahmat degani. Thank you. Thank you. Dad. Dada degani. Oxiridagi a harfini oborsiz, ikkalasini ma'nosi bitta. Dad. Dad. Friend. Do'st degani. Friend. Friend. My. Mening egalikni bildiradi, ya'ni bironta buyumni yoki shaxsni menga tegishli ekanligini aytish uchun ishlatiladi. My. My. This is. Bu, bunisi. Ya'ni biron narsani aytib yoki tasvirlab berayotgan paytimiz this is deb u haqida ma'lumot beramiz. This is. This is. Your. Sening yoki sizning. Ingliz tilida sen va siz bitta so'z ishlatiladi. Ikkala so'zga ham your. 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 For. Ya'ni uchun degani. For. For. Help. Ya'ni yordam degan so'z. Help. Help. Help so'zi, ya'ni yordam, yordam bermoq fe'l shaklida ham ishlatiladi, ya'ni harakat. Help, yordam, yordam bermoq. Men sizlar hozir yaxshiroq tushunishlari uchun bir kichkinagina video qilib o'taman. Yordam bering, iltimos. Shu so'zni tarjima qilamiz. Yordam bering. Hozir o'rganganingizdek help so'zi aytiladi. Iltimos degan so'zni darsni boshlarida o'rganib o'tdik. O'sha so'zni qo'yib qo'yasiz. Please help yoki help please. Iltimos so'zi gapni boshida ham ishlatsangiz bo'ladi, ham oxirida ishlatsangiz ham bitta gap kelib chiqadi, gapni ma'nosi o'zgarib qolmaydi. Please help yoki help please. Bu darsimizni oxiri edi. Bu bugungi o'rgangan so'zlarimiz: hello, salom, your, sening, please, iltimos, thank you, rahmat, friend, do'st, this is, bu, my, mening, dad, dada, help, yordam, yordam bermoq, for, uchun. Keyingi videolarimda so'zlarni qo'shib gapirishni o'rgataman. Mana bugungi o'rgangan so'zlaringizni ichida salom mening do'stim demoqchi bo'lsangiz, hello my friend. Xuddi shunga o'xshash so'zlarni qo'shib gapirishni o'rgataman. Video yoqqan bo'lsa, bitta like bosib obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Tushunmagan narsangizni kommentariyaga yozsangiz, men sizlarga tushuntirib boraman. Sizlar bilan Ahmedjonov Bobur bo'ldi. Keyingi videomda ko'rishguncha xayr.